Hammasi foyda. Gazga chiqaman, televizorgaman. Televizor. Yo'q, ma'lum. Uch kun tugataysan, lekin yetakchi ishlayapsan, ha? Tırıktır iftihar, tırıktır gurur. Hatıra elini halk etkiucu kudret, hatıra ertanı yorituvchi nur. Bor ekan tırıktır millat. Assalomu alaykum, hurmatli va viloyatimizning, yurtimizning barcha joylarida xotira tadbirlari bo'lib o'tadi. Xuddi ana shunday tadbirlar doirasida bugun Paxtachi tumanidagi 34-son Bolalar musiqa va san'at maktabi jamoasi bilan hamkorlikda Paxtachining ajoyib insoni, elimiz ardog'idagi san'atkor, o'z davrida Paxtachining bulbuli nomini olishga muyassar bo'lgan inson minglab shogirdlar yetishtirib, bugun ana shu shogirdlarini yaxshi kunlarda xizmat qilib yurgan ustoz degan yaxshi bir nom bilan xotiramizda qolgan inson Bekmurod aka Xayriddinovning xotira kechasida yig'ilib turibmiz. Bugungi tadbirimizda siz aziz mehmonlarni Bekmurod akamizning xotirasiga bir daqiqa sukut saqlash bilan boshlamoqchimiz. Marhamat. Barkangiz uchun rahmat. Tadbirimiz boshida bugun xotirlanayotgan Bekmurod Xayriddinov 1952-yil 11-aprelda Paxtachi tumani Do'ng qishlog'ida tavallud topgan. Muqimiy nomidagi 71-sonli maktabni tamomlab, 1970-yil O'zbekiston Madaniyat vazirligi qoshidagi Toshkent madaniyat oqartuv texnikumiga o'qishga kirib, 1973-yili mazkur dargohni tugatadi. Mehnat faoliyatini Oqtosh shahridagi maktabgacha tarbiya tashkilotida musiqa tarbiyachisi sifatida boshlagan. 1974-75-yillar armiya xizmatida Armanistonda o'z yigitlik burchini ado etib qaytdi. 1975-yildan tumanimizdagi 32 hamda 33 maktablarida musiqa o'qituvchisi bo'lib ishlaydi. Shu davr mobaynida Baxt uyida asosiy xonanda sifatida xumorliklarining to'y bazmlarida beminnat xizmat qildi. 1975-yil Xumor Guldoji xalq ansambliga asos soldi. Bu ansambl qator yillar davomida tuman, viloyat va respublika ko'rik tanlovlarida muvaffaqiyatli ishtirok etib kelgan. 1987-yilda Xumor qo'rg'onida musiqa maktabi tashkil etildi. Bekmurod aka ushbu maktabning birinchi direktori sifatida ish boshladi. Keyinchalik Xumor bolalar oromgohiga rahbarlik qildi.
Bekmurod Xayriddinov qayerda ishlamasin, o'zining tirishqoqligi, fidoyiligi bilan xalq mehrini qozonib keldi. Minglab insonlarning hayotiga zomin bo'lgan koronavirus Bekmurod akani ham oramizdan olib ketdi. 2020-yil 20-iyun kuni Bekmurod Xayriddinov bu olamni tark etdi. Bugun Bekmurod akaning farzandlari, nabiralari va oila a'zolari yig'ilib siz azizlar bilan mana shu xotira tadbirida Bekmurod ustozni xotirlab yodga olamiz va 34-son bolalar musiqa va san'at maktabi jamoasi mana shu xotira tadbirimizga ajoyib tayyorgarlik ko'rishgan. Ruxsat berasiz, tadbirimizning badiiy qismini ochiq deb e'lon qilaman. O'tib ketarkan alam, menga kiradi odam, bo'lmaydi egri qadam agar jahon kuylasa. Farg'ona ruboiysi